Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 20-yanvar. 27-dekabrda sovuq urib ketgandan keyin chesnolarni videoga olib qo'ygan edim, ba'zi bir ma'lumotlarni berib o'tgan edim. Ustlarini bunisini yopishmaganda hali. Onaroqdagi yopishgan, bu keyin yopilgan, u yopilib bo'lganda 20-yanvar bo'lsa, sal vaqtliroq yopgan bo'lsa, yopilganiga boshqa 1 oy bo'libdi-da. Bunga sal bir biroq emas, sal kamroq bo'lgan. Lekin mana ko'rib turgan bo'lsanglar, razdintsani ko'rasizlar. Mana bu yoqda yopilmagan, ustiga bunga sim ham tiqmagan. 02 plyonka bor, 02. Eng yuqqi plyonka. Eng yuqqi plyonkani eng yuqqasi bor, kakstrishdan sal qalin, strishda ekas. Juda yuqqasi. Mana o'shani prosta takka tashib qo'yishgan ustiga. Mana shu 20 kunda ochiqdi, mana shunaqa razdintsani ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bu yoqdagi chap tarafdagi yam yashil, o'ng tarafdagi sariq bo'lib turibdi. Mana mashina hozirgi kunda уже bozorga olib chiqib sotishyapti. Hozir ko'rsataman. Mana chesnoklarni ko'kladigan pashani ko'rasizlar. Qaysi qilib qiyshayib ketirganda bunaqa anaqalar qilib qo'yishgan. Oyog'ini bosib bittani nima ekan, armaturadan yasab olishadi zantarda chesnochilar. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mashinalarni video qilib qo'ygan edim. Mashinalarni shu bilan sotishgan mana. Mana bu hozir ko'rib turganlarda shu holatda. Nariyodagi esa ko'rib turgan bo'lsanglar, sap-sari bo'lib turibdi. Buni ustiga prosta tak plyonka tashib qo'yilgan. Duga ham tiqib o'tirmagan bunisiga. Shuni o'zida mana yashil bo'lgan. Mashina endi olib borib bozorga olib borib sotyapti. Hozir chesnolar narxlari yaxshi bo'lishi kerak. Chunki ko'pchiligi bunaqa ham emas, yomon, juda ham yomon ahvolga kelib qolgan. Bir life hack dedim, shunaqa. Ustiga plyonkani tashib qo'ysanglar bo'ldi, ko'karib ketadi. Keyin ham havo ham yaxshi bo'ldi. Hozir 20-yanvar bo'lsa ham kechalari goda minus gradus bo'lyapti, goda bo'lmayapti, plus graduslar bo'lyapti. Shunaqa. Bu yil qish ham yaxshi keldi, masalan, ob-havosi issiq kelyapti. Bitta qattiq minus 20 bo'lib berdi, undan keyin yana isib ketdi, mana shunaqa. Shunaqa. Bu yo tarafdagisini ham ko'rsatib o'tgandim. Bu ham bir yana qo'shimcha ma'lumot. Shu dehqon o'zidan bir gaplashganimda, mana shunaqa dori sepilmay qoldi dedi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, shu yerga stom sepishgan. Bang'illatib stomni bosib sepgan. Bami yer haydalganda o'zi chiqib qolgan, anaqa qilib bo'lsa kerak. Shuni bitta hamtasi chiqib qolgan, atak uncha hozir anaqa qilmaydi bunga zarar. Qo'lda yurtishsa bo'ladi, mami bo'lsa mana. Mambi. Bu endi dehqonning kunini ko'rsatadi dedi-yu. Rasa rasxod. Buni o'tap ham tozalab olmaydi mana. Bu yog'iga dori sepilgan stomp, bu yog'iga sepilmagan. O'zi stomp firma deyilar, menga mana stomper nimalarni aytib berganimga pul to'lash kerak deydi. Mana bu yog'iga ham dori sepgan. Mana bu yog'iga dori sepmagan. Shu ozgina joyida sepmagan, hozir shunga endi buni o'tap ham tozalab olmaydi endi. Ildizi qolib ketadi, yana o'sib chiqaveradi.